Meni gazli ichimlik bilan almashtirmang. Avval men, keyin boshqasi. Tanangiz avval suvga muhtoj. Ro'zani men bilan oching. Darrov tovuqqa yugurish name shoshqaloqlik. Men tabiiy energiya beraman. Meni me'yorida yeying. Hamma narsaga qo'shib ko'p yeyish og'irlik qiladi. Kamroq foydaliroq. Meni umuman unutib qo'ymang. Faqat go'sht bilan iftor qilish noto'g'ri. Men hazmni yengillashtiraman. Men asosiy taomman. Lekin avval yengil narsalar bilan oshqozonni tayyorlang. Shunda sizga kuch bo'laman. Muzdek va gazli holatda darrov ichmang. Biroz kuting. Sokin ichsangiz zarar qilmayman. Ey odamlar, meni oxirida emas, boshida iching. Och qoringa og'ir taomdan keyin kelishimga xato. Men oshqozoningizni muloyim uyg'otaman. Biz noto'g'ri emasmiz, e? Tartibni to'g'rilang. Avval yengil, keyin asosiy, me'yor bilan. Obuna bo'ling, gaza.